Voy, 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 o'liga paddaringning la'nati, yiqilib tushdim sirg'anib. Voy, hozir man tez ovqatlarni qilib ulgurishim kerak, tillarim ham aylanmayapti. Voy, Instagramda o'tirmayman o'ylay. Tez-tez ulgurmasam, hozir dabdalami chiqaradi. Voy, ishdan charchab kelgan, ish qilib sekin kirib yuvinib tursin-de. Voy, nimadan keyin nima solardi? Hozir amallab hozir kelgunicha qilib tashlayman hozir. Dabdalami chiqaradi, ya bilib qoladi endi yotib telefon o'ynab yotganimni. Voy, olov ham yoqilmaydi shoshganingda. Tuxumni nechta chaqardi ya? Yog'dan keyin un solarmidi? Nima bo'lsa bo'ldi endi. Sekinroq kelib tursin de ish qilib. Hop, yurakchalik qilsammikin, dumaloq qilsammikin, a? Dumaloq qilib qo'ya qolay, hozir настроение m yo'q, qo'rqib ketyapman o'zi. Voy, non pishiryapmanmi o'zi, nima bu bezak pishiryapmanmi? Pirog ham qilib tashlay qolay. Tandir isidimikan hozir. Voy, ikkiga bo'larmidi, uchga bo'lar. Ko'prog'iga bo'lib yuboraman mayli. Hozir. Nima edi buni, mana shuni oti nima edi ya? Nima qilyapman?